Naziraxon. Labbay, opajon. Umidaxon. Labbay, opajon. Onajonimiz bilan o'zimiz gaplashamiz. Birinchidan, bu sani qorningda. Ikkinchidan, buni menga umuman aloqasi yo'q. Nima, buni Layla tashlab ketdimi bizga? O, nima, men Laylaga o'xshaymanmi? O'zing tashlab qo'ying deganiga tashlab qo'yaverdimda. Menga farqi yo'q. Men darsimni o'tib ketaveraman. Senlardir nima o'rgangin deb harakat qilyapman. Abdullajon chiqdi doskaga. Ustoz, yecholmayapman, yordam berib yuboring. Ko'paytir ana shuni. 20 yozding, pastiga plyus yoz. Endi ko'paytir 3 ga 20 ga. Chaynab og'zingga solib qo'ydim, yutib olsang bo'ldi. Ha, 20 ni qanday ko'paytiraman 3 ga? Harfi u. 3 o'tir. 3 ham qanaqa hali ilmag'i bor, 3 oladi, ilashib qolgan zo'rg'a. Tinchlikmi, nima bo'ldi senga? Mazam bo'lmayapti. Qayering og'riyapti? Nega mazang bo'lmaydi? Hech qayerim og'rimayapti. Unda nima bo'ldi senga? 500 Nima 500? dollar. Nima 500 dollar? Lo'li. 500 dollar lo'li? Bervordim. Привет, как дела? Ingliz tilida nima bo'ladi? Привет, как дела? Бля, ingliz tilida. Men ingliz tilida xabarim yo'q. Men faqat французский ni bilaman. Ну, bilim, mayli. Qani французский da u bu nimadir gapirib ber. Hello. Bu ingliz tilida-yu. My name is Daniel. Bu ingliz tili. I like Coke. Bu ingliz tili. Хотя бы harflarni bilarsan? Ha, bitta harf man, bitta harf san aytasan. Давай. A, ahmoq. Landavor, alfabet bo'yicha ketamiz. A. Aniq. A, B. V, B. G, B. Xo'sh, B dan keyingisi nima? Qayerdan bilaman? V. K boshqatdan boshlaydi. Mayli. A. B, V. G, V, D, V. Xo'sh, keyin Eslolmayapman. Sanga ikki. Nimaga ikki? Sanga ikki. Ikki nima? Ikki sanga. 2 rublmi? Onangniki. Meni yopishqoqsan deb aytdi. Tashqi ko'rinishing, turmaging ham yomon deb aytdi. Ha, bir tomondan uni gapida jon bor. 아닌데. Onam yoqtirmaydigan sakkiz narsa. 1. Doim ko'chada yurishim. 2. Uyda o'tirishim. 3. Doim nimadir yeb yurishim. 4. Ovqat yemasligim. 5. Ko'p uxlashim. 6. Uxlamasligim. 7. Urushayotgan vaqtlari gap qaytarishim. 8. Urushayotgan vaqtlari jim turishim. Bir kishi sig'adigan ko'prikka ikki kishi qarama qarshi kelib qopti. Biri "Men ahmoqlarga yo'l bermayman" debdi. Ikkinchisi kulib "Men esa beraman" debdi. Voy, maqtamang xo'roz hunaringiz oz. Kerilma tovuq, qilig'ing sovuq. Gadoy arazlasa, to'rvasiga zarar ekan. It hurar, karvon o'tar. Qo'lsiz oyoqsiz eshik ochar. Bu maqol emas. Bu topishmoq. Topishmoq bo'lsa toping. Topaman ham. Qaytarchi yana bitta. Qo'lsiz oyoqsiz eshik ochar. Bu seni onang. Qishin yozin bir xil kiyimda. Bu esa seni dadang. Yetti o'lchab bir kes. Abba. To'ydan keyin xinani narxi tushib ketar ekan. Nima uchun 10 ta ovqat pishirsam, oshpaz emasman? Nima uchun 10 ta rasm chizsam, rassom emasman? 10 ta qo'shiq yozsam, qo'shiqchi emasman. Lekin bitta odam o'ldirganim uchun men qotilmanmi? O'zing nima deb o'ylaysan? Yo'q. Yaxshi, unaqa dozasan. Keling. Salom. Farruxni so'rab kelgandim. Bo'lishi mumkin emas. Nima bo'ldi? Tashqarida go'zal bir qiz akamni so'radi. Ah, bo'lishi mumkin emas. Yaxshilab qaramagan. Xavotir olmang, shunday dedim. Shoshma, qiziqib qoldim, men ham ko'ray. Kel qizim, senga kim kerak edi? Farruh kerak edi. To'g'ri. Bu bo'lishi mumkin emas. Nima mumkin emas? Tashqarida bir go'zal qiz seni so'radi, lekin ishonmadik. Nima? Qara, bu ham ishonmadi. Aniq ismlar o'xshash. Biroz shoshmangchi. Ah, Farruh va nihoyat. Voy, rostdan akamni so'rabdi. Ah, bu qiz kim, o'g'lim? Bu qiz yetakchi menimcha. Ha. Ismim Malak xonim. Bu ko'rinib turibdi. Bizni shaytonda nima ishing bor? Senga nima? Man noto'g'ri qilmoqchiman. Man noto'g'ri qilgani keldim mana shu yerga. Man sizlarni qoidalarni игнор qilgani kelgan odamman. Menda ikkita xabar bor. Biri muhim, ikkinchisi unchalik emas. Qaysi biridan boshlaylik? Muhimini ayt. Muhimi nima? Uylanmoqchiman. Jinnimisan? Yo'q, ne? Soppa sog'man. Uylanish nimaligini bilasanmi? Ha, bilaman haligi. Bu ilmu fan kushandasi-ku. Axir shuning uchun ne buyuk insonlar bo'ydoq o'tishgan. Ha, men bilaman o'sha buyuk buyuk olimlaringni nima ish qilib yurishganini. Ha, men unaqa ish jonimga tegdi. Senlarga ona kerak emas. Qul kerak, qul. Ha? To'g'rimi, qul kerak. Bu uyda sochim supurgi, qo'lim kosa. Oyi. Ona dema meni. Ona dema. Senlarga telefon bo'lsa bo'ldi. Shu Instagram qurg'ur bo'lsa bo'ldi. Oyi. Ha? Kir mashina bor-u. Ishing bo'lmasin. O'lish zerikarlikda yashashdan ko'ra mana yashasangiz har xil narsa qilib ko'rishingiz mumkin. O'lsangiz o'lasiz, bo'ldi, boshqa hech narsa yo'q bu. Orzuyingiz bormi? Ha, tog'am bilan kafe ochishni istar edim. Sizni nima to'xtatyapti? Meni tog'am yo'q. Hozir miyamga bitta savol kelib qoldi. Nimaga choy oshxonada damlanadi-yu, osh esa choyxonada damlanadi? Nima? Обед. Окорочка bilan o'rdak go'shti. Hali yarim soatdan keyin tayyor bo'ladi. Ungacha men qo'llarimni yuvib kelaman. Meni yopishqoqsan deb aytdi. Tashqi ko'rinishing, turmaging ham yomon deb aytdi. Ha, bir tomondan uni gapida jon bor. 아닌데. Man psixopatman. Man ertalabki soat 5 da turaman. Tengsiz sovuqqon manyak qotilman. Men o'lim mashinasiman. Men uxlamayman, men yemayman, men вообще hech narsa qilmayman agar oyim aytmasa. Men televizor ko'rmayman, chunki u odamlarni zombi qiladi. Qiz do'stim bor g'irt terak, lekin u menga kerak. O'pay desam yuzidan bo'yim yetmay men halak. Ozg'inligini ko'rsam rahmim keladi gohi, qomatini gapirmang gugurt cho'p misli ohu. Senga uylanmoqchiman. Mengami? Nimaga? Chunki sen chiroylisan. Siz boymisiz? Boylik muhimmi hayotda? Chiroy muhimmi? Ha, урод bilan yashamayman-ku. Gado bilan yashamayman-ku. Agar senga 1000 ta odam videoda ishlaydigan bo'lsa, ulardan bittasi manman. Agar senga 100 ta odam videoda ishlaydigan bo'lsa, ulardan bittasi manman. Agar senga 10 ta odam videoda ishlaydigan bo'lsa, ulardan bittasi manman. Agar senga bitta dona odam videoda ishlaydigan bo'lsa, u manman. Agar hech kim senga videoda ishlamay qo'ysa, men o'lgan bo'laman. Aytgancha, eski qizing story qo'yibdi, yangi yigiti bilan. Моя душа. Я не перестал любить без слов. Хочу любоваться не спеша. You don't know.